Assalomu alaykum, ezin vatandaşlar, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, qadrli konsertimizda qatnashuvchilar. Qahramon arkadamizning farosati boshchiligida har yili ta'zir bayramchiligining o'ng siyrasida dashar yurtli mashhur estrada aytmishlarining konsertini kechirmek yurtimizda asli da'va urli. Shu kuni bizning ajoyib sahnamizda Tajikiston Respublikasining mashhur estrada yulduzi Penji Anayev. Policía chundona y nor policía chundona y nor policía